Endi ildiz qatnashgan ifodalarni ko'paytiruvchilarga ajratishni ko'rib chiqamiz. Birinchi misol: ildiz ostida 3 qo'shib ildiz ostida 6. Ildiz ostida 6 ni biz ildiz ostida 2 ko'paytirib ildiz ostida 3 deb yozishimiz mumkin. Shu sababli bu ikkitasidan ildiz ostida 3 ni qarsdan tashqariga chiqarsak, ildiz ostida 3 o'rnida 1 qoladi. Qo'shib bunun o'rnida esa ildiz ostida 2 qoladi. İkinci misal, bana bir ifadelerini köpertmişlerdeki acıratalımız. Bunun için biz A'nı dastlar, ildiz ostida A'nın kvadratı şeklinde yazıp alalımız. Hani yine bir yerde ikilasıdan ildiz ostida A'nı, yani ildiz ostida A boşu 2, ildiz ostida A'nın kvadratı. Har ikkalasidan ildiz ostida A ni qarsdan tashqariga chiqaramiz. Bu holda 1 qo'shib 2 ildiz ostida A bo'ladi. Shunday qilib mana bu ifoda quyidagicha ko'paytiruvchilarga ajratildi. Ko'paytiruvchilarga ajratishda avval ko'p qatlarni ko'paytiruvchilarga ajratishda umumiy ko'paytiruvchini qarsdan tashqariga chiqarish, guruhlash usulida hamda qisqa ko'paytirish formulalari yordamida ko'paytiruvchilarga ajratishni ko'rgan edik. Bu yerda ham mana birinchi, ikkinchi, dastlabki ikkita misolda biz umumiy ko'paytiruvchini qarsdan tashqariga chiqarish usulidan foydalandik. Keyingi misolda esa biz guruhlash usulidan foydalanamiz. Biz quyidagicha guruhlab olamiz. Mana bu ikkitasini va mana bu ikkita xatni guruhlaymiz. Bu yerda A ni ildiz ostida A'ning kvadrati deb yozish mumkin. Shu sababli bu ikkitasidan ildiz ostida A'ni qarsdan tashqariga chiqarish mumkin. Bu holda bitta ildiz ostida A qoladi va ildiz ostida B. Ularni biz ildiz ostida A deb yozishimiz mumkin. Minus o'rnida 1 qoldi. Qo'shib bunu özüne yazalımız. Yine bir yerde her iki arası da ildiz ostida da A, B, minus 1 var. Bunların karşısına taşlarına çıkaralımız. Kaos içi de ildiz ostida da A. Koşun 1 var. Shunday qilib berilgan ifoda mana bunday ko'paytiruvchilarga ajratildi. Va keyingi misollarda biz qisqa ko'paytirish formulalaridan foydalanamiz. Buning uchun biz x ni ildiz ostida x ning kvadrati shaklida yozib olamiz. E'tibor bering. 1 ni esa 1 ni kvadrat deb yozish mumkin. A kvadrat minus 2 AB, ya'ni 1 ko'paytirib ildiz ostida x qo'shib b ni kvadrati. B ni o'rnida ildiz ostida x kelyapti. Demak, A minus B ning kvadrat formulasiga tushyapti, shuning uchun biz buni 1 minus ildiz ostida x ning kvadrati deb yozishimiz mumkin. Keyingi misol, 5-chi misol. Bunda ham biz qisqa ko'paytirish formulasidan foydalanamiz. Ikkinchi hadni biz 2 ko'paytiruv ildiz ostida A ko'paytiruv 3 B ko'rishni yozib olamiz. Bu holda A ni esa biz ildiz ostida A ning kvadrati deb yozamiz. Bu holda berilgan ifodani ildiz ostida A plus 3B ning kvadrati deb yozishimiz mumkin. Tekshirib ko'rishimiz mumkin. Ildiz ostida A ning kvadrati A'ga teng. 2AB 2 ko'paytirib mana bu ikkita ifodani ko'paytirmasa 2 kere 3 6 ildiz ostida A B. 3B ning kvadrati
9 metre atrofida kelgan. Shunday qilib bu ifoda mana bunday ko'rsatuvchilarga ajratildi. Keyingi misol x izosida x qo'shib 1 ni ko'rsatuvchilarga ajratamiz. Buning uchun biz x ni izosida x ning kvadrati deb olamiz. Bu holda mana bu izosida x dan izosida x ning kubiga teng bo'ladi. Qo'shuv 1. 1 ni esa 1 ning kubi deb yozishimiz mumkin. Endi biz a kub qo'shuv b kub formuladan foydalanamiz. Bu holda teng qo'shuv 1 a kvadrat x minus izosida x qo'shuv 1. Shunday qilib mana bu ifoda quyidagicha ko'rsatuvchilarga ajratildi. Endi bularni bir tadqiqni ko'rib chiqaylik. Izosida 7 qo'shuv 4, izosida 3. Mana bu ifodani biz soddalashtiramiz. Buning uchun biz 7 ni 4 qo'shuv 3 deb olamiz. 4 qo'shuv 4 izosida 3 qo'shuv 3. Demak 7 ni biz 4 qo'shuv 3 deb oldik. Teng. 4 2 ning kvadrati qo'shuv. Bu 4 ni 2 ko'paytirib 2 deb yozishimiz mumkin. 3 ni izosida 3 ning kvadrati deb yozamiz. Teng. Ildiz ostidagi ifoda a plus b ning kvadrati formulasiga tushyapti. Uni biz 2 qo'shuv ildiz ostida 3 ning kvadrati deb yozishimiz mumkin. Bu esa 2 qo'shuv ildiz ostida 3 ga teng.